1.6 Lacetti bor ekan, yili 2013-yil. Termizni Shavkat boy. Tonli radnoy mashina. Termizniki bu Lacetti. Ha, Shavkat boydiki. Termizniki. Kraskalari ham radnoy. Balonlari holati yaxshi, jintro balon qo'yilgan. Luklari bor. Avtomat korobka mashina ekan. 85 million deyilyapti. Xo'p, qarang mana ochilishlarda. Xo'p. Bagajni ko'rsak, zapaskasi, mana orqalari hamma joyi butun. Benzinda yuribdi mashina. Lacetti'nin balitçileri zor mu olsun eken? Salon süper. Hamma joyi butun, mana radnoy, hamma joyi radnoy turibdi, avtomat korobkalari ham. Probegi ham ko'ramiz. 102.000 km yurgan probegi. Aka buni variant qilsa bo'ladimi yoki faqat naqd? Yo'q, faqat naqdga. Barter ham yo'q. Yo'q. Shavkat akamiz naqdga sotdingiz. Bo'ldi, Shavkat boydi mashinasi dedingiz-a? Bo'ldi, gap yo'q. Termizdan ekan. Telefon nomeringiz ayting. 99lik 422 0286. Salafan Damas qidirayotganlarga mana oq Damas bor. 34 km yurgan. Balonlari ham yangi. Yangi chiqqan mashina. 82 million deyilyapti. 79 yarim millionga savdo bo'lgan, berilmagan. Shunga qarab gaplashasizlar. Orqani o'tirasiz. Hamma joyi radnoy. Radnoy bo'lsin. 79,5 berilmagan, naqdga sotiladi bu. Ha, naqdga sotiladi. Telefonlashib gaplashaverasizlar. Nomeringiz ayting aka, telefon nomeringiz. Telefon raqam. 99lik 357 86 60. Jentra bor ekan, yangi, yili 2020-yil, rangi oq, 148 million deyilyapti mana benzinda. Hop, mana balonlari yangi. Nexin 7000 balon qo'yilgan, sakadiska. Hop, mana ko'rasizlarmi? Ko'prishlarini yangi bo'lgani bilan. Ben shu ekan. Xo'p. Bunday ko'radigan bo'lsak, Mers stop qo'yilgan. Mana Pioner kolonka, usilitlari bor orqada. Video registratorlari. Salonni ko'ramiz, salon super. Mana bu yerlari ham mana chixoldan materialdan qilingan. Mana bu yeri koja, bu yog'i material. Mana chixol taqilgan. Kojalik oddiy material. Tonli qilingan ekan, rezinlari ham joyida. Navorot qilingan mashina ekan. Salonlari avtomat korobka. Mana Pioner magnitofon, usilitel kolonkalarni ham ko'rdilaring. Yangi 2020-yil mashina, 148 million so'm. Buni faqat naqd sotamiz-a? Faqat naqd bu? Ha? Naqd. Variant bo'lmaydi. Telefon nomeringizni ayting. Omading bor ekan. 90lik. 90lik. 347. 34 17. Damas bor, yili 2009-yil. Xo'p, kraskasi radnoy. Hech qanaqa udar boshqasi bo'lmagan. Mana balonlari ham yangi ekan. Hech kim bor demaydi. Zo'r mashina. Endi orqalarini ham ko'ramiz. Orqani ochib ko'rsak, qarang mana stiklarini ko'ramiz, stiklari. Ishonsa bo'lmagan, turibdi yaxshi, mana bu tagini ham ko'rsak. Mana ko'rishingiz mumkin. Butun Damas zo'r, 50
5 milyon aytilyapti. Savdo bo'lgan yo'q, savdolashasizlar. Faqat naqd sotiladimi aka bu variantda bilan? Faqat naqd sotilar ekan. Savdolashasizlar, kelishtirib beradi. Mana chiqol taqilgan, mana tepalari rezam qo'yilgan, 65 talik metan o'rnatilgan. Mana salon magnetofonlar hammasi joyida, 336 ming kilometr yurgan probegi. Toza mashin. Telefonlashaverasizlar. Telefon raqamingizni ayting aka. 97lik 536 26 86. 1.8 motorlik Lacetti qidirib yurganlarga zo'r variant. 2012-yil. Polni radnoy mashina, kraskalari toza. 90 million aytilyapti savdolashasizlar. Mana Nexon balon qo'yilgan. Saka diskalari ham yangi turibdi. Avrochiklarini ham ko'ringlar. Polni navorat qilingan, hali savdo bo'lmagan. So'raysizlar o'zlaring mana tikil qilingan. Video registratorlari joyida. Hop. Mashina mabirlari koja qilingan. Chiqol. Chiqol ham koja chiqol taqilgan. Orqaslari nikel. Rezini bor. Mabirlari ham nikel qilingan. Mana ko'rishinglar mumkin. Polni shumka qilingan ekan. Mana salon. Malibu rul, Malibu richak. Xo'p. Polni navorat qilingan mashina ekan bu. Nima? Probegi nechchi ming? Probegi 91 ming. 91 ming kilometr yurgan. Naqdga kelishtirib berasizmi? Faqat naqd sotiladimi? Naqd. Telefon raqamini ayting. 90lik 266 10-31. Mana tuning qilingan, polni navorat qilingan Damas kerak bo'lsa, mana bor ekan, yili 2013-yil. Mana faralarni ham ko'ringlar. 75 million deyapti, 70 naqdga berilmagan, mana balonlari yangi, saka diskalar qo'yilgan. Aylantirib oladigan bo'lsak, mana orqalaridan polni navorat qilingan mashina. Video registratorlari bor mana. Bitta, ikkita mana. Kerak bo'lsa AMG Exclusive yozilgan. Buni orqani ochaylik. Polni shumka qilinganmi? Polni shumka qilingan, mana choklari ham toza. Polni tonirovka qilingan. Qanday ko'ramiz. Eshiklari ana bu yerlari xrom qilingan. Polni chiqol, chiqol polik. Prosta bomba mashin bo'pti, to'g'risi. Mana sizlarni ham ko'ringlar. Zar qilingan, mana oyna ochib yopadiganlar. Richak va magnetofon ham zo'r qo'yilgan. Mana bularni ham ko'ringlar. Rol ham. Hech buni taksi qiladigan mashin bo'lmaganda ish qilib. Mana video registratorlari. 75 aytilyapti, 70 ga berilmagan. Shunga qarab savdo qilasizlar, faqat naqdga sotiladi. Mejikar bor? Ha, mejikar. Mejikar pulki bor. Buni kim birinchi olsa shu yutadida. Telefon raqamini ayting. 99lik 059 4707. Probegi nechchi? 81 ming. Kraskasi qanaqa edi? Kraska ham butun toza. Mana oq kobalt bor ekan. Sotiladigan yili 2013-yil. 90 talik metani bor. Ikkinchi pozitsiya. Kraskasi radnoy. Balonlarni ko'ramiz, balon yangi turibdi. Faqat mana shu tomiga bir narsa tushib ketgan ekan, mana shu joyiga
Hiç ne var? O gün joy bütün. Onu aylantırıp görəmiz. İkinci pozisiya Cobalt. Hop. 75 deyilyapti. Hali savda bo'lgan yo'q. Chol taqilgan. 65'ten tepasiga gaplashaveraman deyilyapti. Shunga qarab gaplashasizlar. Faqat naqd sotiladi. Bu variant qilsa bo'ladi. Faqat naqd. Salon super. Bar bor. Mana qolgan joylari radnoy. Rezin qo'yilgan. Faqat naqd sotiladi. Savdolashib gaplashaverasizlar. Telefon raqamini aytaman. He, probegni ko'raylik. Probeg nech? Probeg 164 000 km yurgan probegi. Motori qanaqa? Motor qanaqa? Bir marta galovka ko'tarilgan. Bo'ldi. Telefon nomerini aytsangiz bo'ladi. 99lik 031 3014. Oq Damas bor ekan. 45 million so'm sotiladi naqdga. Bo'ladigan joy ekan. 2006-yil. Xo'p. Radnoy mashina. Salonlarni ko'ramiz. 339 000 km yurgan probegi. Mejikar o'rnatilgan. Xo'p, orqani ochib ko'radigan bo'lsak, mana ko'rinishi mana shunaqa. Taksi qilingan. Mana orqani ko'rasiz. Birinchi balonni ko'ramiz. Balonlar yangi turibdi. Lyuks ekan. Super deydi. Orqani ochib ko'ramiz. Ana stiklari. Stiklari butun. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana shunaqa Damas. Ikkinchi qo'lda emas ekan. Yalishlayveradi. Xo'p, mana agar telefon nomeri necha? 93lik 897 897 22 44. Cobalt so'raganlarga Cobalt bor ekan, yaxshisi 2019-yil, 110 million deyilyapti. 4-inchi pozitsiya avtomat korobka. 4-inchi pokolenya metani ham bor. Mana balonlari sakadiska, balonlari ham holati zo'r, yangi turibdi. Baylantirib ko'radigan bo'lsak, kraskasi ham toza ekan. Orqa stoplari Mercedes qo'yilgan, bu yer nikl qilingan. Orqa bagajni ochib yuborasizmi? Mana tagidan ko'radigan bo'lsa. Metan bor. Ana o'ch ko'tarsa bo'ladi mana. Mana orqalari ham ko'rishingiz mumkin, zapaska tushmagan ham ekan. Bunga savdo bo'lgan yo'q-a? Yo'q, keldim. Faqat naqd sotiladi, savdolashasizlar. Salon super. Bu tonirovka dokument bor-a? Yo'q. Yo'q. Boshqa tonirovka yo'q desang bo'ladi. Chiqol qilingan ekan. Mana poliklari ham qimmat polik qilingan. Laminat, mobillarga laminat yopishtirilgan, nikl qilingan. Bar qo'yilgan, avtomat korobka. Kenot magnetofon qo'yilgan. 64495 km yurgan probegi. Salon chetki turibdi, ideal turibdi. Keyin rul, mers rul qo'yilgan. Mejikar yo'q-a? Yo'q. Oldi kapotda bor deysizmi kirasiz? Petna, ana yerda. Mana u tarafida petnosi bor ekan. Qolgan joyi ideal turibdi mashinani. Mana bu oldlari nikl qilingan.
Kelishtirib beradi. Bir yuz o'n degan bilan savdolashasizlar. Telefon nomeri ayting. 93lik 897 95 95. Navorot qilingan Nexia 2 bor ekan. Yili 2015-yil. Motor soni gibrid ekan. Konditsioner gidravlikalar bor. Super konditsioner. Metan nechtalik? 80talik. Mali qo'yilgan. Qayerga? Ballonlari yangi. Shaka diskga qo'yilgan, mana baka o'ylari almashtirilgan. Kraskasi rodnoy ekan. 79 million deyilyapti, 7000 dollarga bermagan. Xo'p, mana shunaqa. Salonni ko'ramiz. Salonni ko'rsak, mana afshukalari qilingan, mana chiqol, koja qilingan chiqollari mana ochiladi. Bu sidenalar emasmi? Mers sidena qo'yilgan. O'talishini bir o'taltiring chiqani. Ha. U. Zir. Bilad, bilad, salonni ham ko'rsak. Polni salon mers qilingan. Mana tarpedalar, yechsa mana ko'rasizlar. Yerlari. Rul. Rul Chevrolet ekan, sportivni rol qo'yilgan. Mana pedallari. Scores. Mana bu yerlarni ham ko'rishingiz mumkin. Metani bor. Mana tepalarigacha. Mehr berilgan mashinaga. Mana bunaqa datchi nimalari, magnetofon 43000 yurganmi? 43000 yurganmi? 43000 kilometr yurgan. Hech qancha yurmagan, mehr berilgan mashina 7000 dollar berilmagan, 79 million deyilyapti, savdolashasizlar, kelishtirib beradi. Kapotni ham ochamizmi? Motor usulini bo'lgan ekan. Euro variant. Masalan, qo'shilib qo'ydim. Telefon raqamingizni ayting. 94lik 516 1677. Fonli shunga qilingan. Qilingan. Variant qilsa bo'ladimi yo'qmi? Variant. Faqat naqd sotiladi. Barterchi. Barter ham yo'q. Ana yangi 2020-yil lizingga ham berilar ekan tachka. Damas, davarga mo'ljallangan Damas ekan. Yozishlayveradi, mana nomeri 94lik 518 8081. Lizingga ham naqdga ham sotiladi. Savdolashasizlar, kelishtirib beradi. Yangi Damas.